Agar homiladorlik davrida bir oy davomida o'rik sharbatini ichsangiz, tanangizda nimalar yuz beradi, bilasizmi? Birinchidan, ichki tozalanish sodir bo'ladi. O'rik tarkibidagi tabiiy tolalar ichakni yumshoq tozalaydi. Ayniqsa, ich qotishi homiladorlikdagi eng keng tarqalgan muammolardan biridir. O'rik esa ushbu muammoning shirin yechimi bo'lishi mumkin. Ikkinchidan, qon tarkibi yaxshilanadi. O'rikda temir moddasi ko'p. Temir esa homilador ayol uchun zarur, chunki kamqonlik nafaqat siz, balki homilangiz salomatligiga ham salbiy ta'sir qiladi. Uchinchidan, o'rik sharbati ichilsa, teri nurlanadi va asablar tinchlanadi. O'rikning tabiiy antioksidantlari terini sog'lom va tiniq qiladi. Asab sistemasi esa yumshoq massaj olgandek tinchlanadi. Bu esa homiladorlik davrida juda kerakli holatdir. To'rtinchidan, immunitet kuchayadi. C vitamini va beta karotin tanani himoya qilishga yordam beradi. Viruslarga qarshi kurashishda sizni ham, homilangizni ham qo'llab-quvvatlaydi. Lekin diqqatli bo'ling, hurmatli homiladorlar. Faqat uyda tayyorlangan, shakar qo'shilmagan tabiiy o'rik sharbatigina foydalidir. Magazinlardagi konservalangan yoki kimyoviy sharbatlardan albatta uzoqroq bo'ling.